erni oldida hurmatini yo'qotmaslik uchun nima qilish kerak? Endi olib kelsin. Adasi quloqchakkada deydi. Qiyinchilikmi? Erkakligicha unaqa gapirsa yoqmaydi. Ikkinchisi unchalik qiynalmaydi. Qo'shboy Tojboyev aytadi-yu, er fanlari doktori deydi-yu. Kayfiyatiga qarab. Kayfiyatiga qarab nima qilasiz? Ham haftamana 1 kilo go'sht bersam. Yetkizib bera olasizmi bir haftaga? Men sizlar tortishib olasizlar, men nimaga ajrashganimni bilmayapman. Bilmadim sizlarniki, lekin men juda qiynaldim mo'kinda. Men juda qiynaldim. Ichidagi shu quduqdan tortib olganday tortib olyapman. Indamasdan, gapirsang ham bunday qarab qo'yadi. Kuldirsang ham kulmaydi. O'shalardan xudo asrasin. O'lay, nima balo xotining? Kasalvonmi? Ichgani dori, ichgani dori. Qanaqa xotin topgansan deb. Masalan, mashinasi bor yo'ligiga ham qaramayman. Qanaqasiga qaramayman. Menga eng kerakligi meni tushunsa bo'ldi. Men kulib o'tirib jonini olib o'tirgansiz-da, bechora qaynana ham qovurilgan. O'zi yog'ida erim. A to'g'rimda ekan. Ota bo'lganda hech nima qilmaydi. Eshak ota bir qiynaladi. Bekor aytibsiz. Bilasizchi? Iliq muomalada bo'lmasdan mashinaqa o'tirgan bo'lsangiz, sumbul tortib endi bechora erim tamom bo'lgan. Erkak jonivor, dening urini oxirigacha qiynaladi-ku. Qo'y olib qo'ydim, hozir uylanaman deb. Oy malades. Shu paytgacha hech kim maftun qilish ulgurmadingizmi? Ulug' vatan urushining 2-chi yilda bo'lgandi, balan yilda bo'lgandi. Nechta odam o'lgandi? 4 milliondan oshiq odam olgandi, familiyasini aytib bera olsam degan ekanda. To'g'risini aytsam, manaqa nima deydi, chirpnoy davrinam bor-da boshimda. O'shanga dori ichaman. Otangiz bilan onangizni hayotlari ham sizga ibratda baribir, to'g'rimi? Xudoni g'azabi. Ana. Xudoni yuborgan g'azabi. Ana, ana. Shunaqa deydiganlar ham bor, to'g'ri aytibdilar. To'ydirvordimmi? To'ydirvordimmi? Bizdan qilvordimmi? Bu gaplarni eshitgandan keyin mana nima qilishni bilmay ajrashib ketib qoldim-da. Unaqa gap eshitishga tayyor bo'lib kelmagan edim dedi. Azizlar, bizda eksklyuziv holat. Qani Nazokatxonga sovg'alarni berib ham ulgurmadik. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Har faslning almashinishidek, qalblarimizda ham ilohim his tuyg'ularimiz almashinaversin u, ammo bir tuyg'umiz doimo abadiy qolsin. U ham bo'lsa, oilaga sadoqat va hurmat. Biz boshladik. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Azizlar, ijodiy guruhimiz bilan har gal har xil insonlarni ko'ramiz. Har biridan ma'lum bir dunyolarni, maktablarni o'rganamiz. Nima bo'lganda ham, oiladagi har bir tutum va maktab bugungi kun yoshlari uchun dars bo'lsin deb bugungi kiyolikka nomzodimizni chaqiramiz. Odilbek Baybekov 33 yoshda ekanlar, keling. Toshkent viloyatidan kelibdilar, o'ylanmagan ekanlar. Obodalashtirish boshqarmasida faoliyat yuritar ekanlar. Odilbek Baybekov 1988-yil Toshkent viloyati Zangota tumanidan uylanmagan. Bugungi kunda obodonlashtirish boshqarmasida faoliyat yuritadi. Inson hayotga bir marotaba keladi. Shunday ekan, chiroyli yashashga harakat qiling degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ochiq ko'ngil, samimiy inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Toshkent viloyatini? Zangotada turaman. Zangota. Zangota. Nazarbekda? Ye barakalla. Odilbek? Bir o'zing yashaysizmi? Yo'q, onam bor, opa singillarim uzatilib ketgan, bitta o'g'ilman. 33 yil o'ylash kerak edi uylanishga. Endi onam operatsiya bo'lib qoldi. Xo'p, shunga ozgina nima bo'lib qoldi, qiynalib qoldi. Necha yoshda edi operatsiya bo'lganlar? Ana yaqinda 29-30 yoshimda. 30 yosh, 30 gachachi. Hech kim qiz bermadimi? Yo'q, ko'p joyga to'y qilishga ko'p joyga sharoit bo'lmadi. Sharoit ham bo'lmadi. Shundan keling. Ota yo'qmi? Ota yo'q. Vafot etdilarmi? Yo'q, ajrilgan. Vafot etgan yoshligimda. Obodonlashtirish qatta u. Zangotadami? Rossiyadami? Oilagami?
2200 Yaxshi. O'ylansa, qo'lga piyoz, miyoz yekamiz, shunaqa narsalar. Odilbek juda mehnatkash yigitga o'xshayapti, qo'llarini qarang. Juda mehnatkash yigitga o'xshayapti. Odilbek qo'y olib qo'ydim, hozir uylanam deb. Oy malades. Qancha qo'yingiz bor endi? 4 ta, xudo xolasa. Yaxshi. Mebellar qo'yaman o'zim, sandiqlarga qo'yaman. Ye ana, a siz ham boshqalarga o'xshab mebelni kelin kelsin demadingizmi? Yo'q, ular ishlamaydi. Ana, yaqinda bittasi aytadiki, mebel oldik deydi, chetellikki deydi, toshkentlikki undan 2 barobar yaxshi ekan deydi. Ana, o'zimizning mahsulotlarimiz ham yaxshi-da. Bizda reklama yo'q. O'zimizning mollarimizga nisbatan yaxshi reklamalar yo'q. Bo'lmasa to'g'ri aytyapsiz, o'zimizniki baribir quyoshning nurini ko'p ko'rgan. Paxtalarimiz ham, bug'doylarimiz ham, hamma narsamiz juda ham to'g'ri. Mana bitta narsa, yana endi hali mebel qilish ilgari qiz tomon qilib keladi-yu. Hali ham viloyatlarda janjalni eshitib turamiz-da. Ha, kelyapti bu yerga. Mana shu 5 yil, 6 yil ichida mana shu mebel qilish yigitlar qilsin, erkak-ku degan bir tashviqot bo'ldi-da, chiroyli, ma'qul bo'ldi shu. O'shandan beri uylanadigan bolalar o'zini o'zi harakatini qiladigan bo'lib qoldi. Ilgari hamma narsani qiz kelin olib kelardi, uyni to'latardi. Keyin ayni qaynona chiqib qolib, nemamizga daroshga solmabdi, nemamizga shkap olib kelmabdi, unaqa qilmabdi deb bizda ham gap bor edi. Hozir gapirish yo'q Toshkentda. Viloyatlarda qolib ketibdi lekin bir narsa. To'g'ri, to'g'ri. Endi mehnat qilgan yigit o'zini mehnatdan bo'lgan narsa bilan uy joy qilgandan keyinchi qadrini biladi. Yetishga harakat qiladi. To'g'ri, Odilbek, yana bitta narsa o'kajonim. Biz o'g'illarimizga endi deyarli farzandlarimiz qatorisiz. Farzandimizga nimani ilinsak, sizga ham shuni ilinamiz-da. Bar birinchi baxtga hech narsa yetmaydi. Ha, qanashdi. Siz hamma narsangizni badastir qilib, bitta ayolga xudo xohlasa uylansangiz, ishoning, o'shani qadriga yetsa, oilangiz gullab yashnaydi. O'kajon. U yomonni haydabchi siz o'rniga yana yaxshi keladi deb o'ylamang, a to'xtaburat aka. Lekin o'sha yomonni ham yaxshi qilib olish sizning qo'lingizda. Ha, to'g'ri. Shunaqa. Opa singillaringiz uzatib ketgan hammasi. Ha, ishtalam bolalarlar bu. Ha, yaxshi. Ayol kishi xo'sh, birinchi tuqqanda jon berib jon oladi, qiynaladi. Ikkinchisida unchalik qiynalmaydi. Erkak jonivor. Bolacha qortirganing urini oxirigacha qiynaladi-ku bu bolalar orqasidan. O'qishga kirgizing deydi. Ishga top bering deydi. Oy, to'g'ri bo'lganda deydi. Har bir o'zidan fa'ati. Yana shu o'zingizda tandirizga noyob markazda To'xtamurod aka. Men bo'lagan motivatsiya bo'lsin. Yo, motivatsiya emas. Ota bo'lganda shunaqa bo'lsin. Ketmasin bergan motivatsiya. Ota bo'lganda shunaqa. Yo, ota bir umr qiynaladi. Bekor aytdingiz-a. Sanchi uylanadi. Ana, yasha. Hammangni yashang, mikrofon yaxshi. Har bitta farzandda ayol nariga jonini beradi. Keladi. Sen taraf bo'lsam, sen bular taraf bo'lib ketasan. Qat tarafi bu? Odilbek aytibkam, ya? Odilbek, opa singillar yaxshi yashaydi. Xudoga shukr. Endi ko'z oldingizga qanaqa insonni keltirasiz hozir mana? Onangiz bilan ikkalaylik ekansizlar. Qora bayram yaxshi. Nima u qora bayram? Siz bori, mana ishlayman, uyimda mana shu onamning xizmatini qilsa bo'ldi. Bitta onam bor. Ya, unaqa demang. Qattaroq qo'ying. Niyatni yaxshi qo'ying. Niyatni keyin qo'ying. Oilamizga vafodor bo'lsin deng. Onamni onadek ko'rsin, mani sevikli erdek ko'rsin, oilamizga vafodor bo'lsin. Opalarim, singillarim kelsa o'zini tuqqan jigaridek kutib olsin. Niyatni keyin qiling-da. Onamni qarasa bo'ldi, onam qarasa xizmatini qilsa bo'ldi. Siz xizmatkorday bo'l, xizmatkorday bo'l. Xo'sh, azizlar, Odilbek Baybekovni ayni damda ekraningizda ko'ryapsiz, 33 yoshdalar, Toshkent viloyatining Zangiota tumanidan kelganlar. O'ylanmaganlar. Obodonlashtirish boshqarmasida faoliyat yuritadilar. Biz esa Odilbekni o'ylanmaganliklari va albatta oilalari haqida bir ma'lum bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Vakillikka nomzodimizni chaqiramiz. Maftunaxon Boboniyoz va keling, 30 yoshda ekanlar, Qashqadaryo viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar, kasblari tikuvchi ekan. Maftunaxon Boboniyozova 1991 yil Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidan Qamashi sanoat kasb hunar kollejini tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan, turmushga chiqmagan. Bugungi kunda o'z xonadonida buyurtma asosida ayollar liboslarini tikadi. O'tirgan qiz o'rnini topadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi.
bo'lajak turmush o'rtog'i ichmaydigan, iymonli, rostgo'y inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi qizim? Yaxshi. Maftunaxon, Qashqadaryodan qayerdan? Qamashi. Xo'sh, Maftuna, turmushga chiqmagansiz, kasbistikuchi? Qaysi maktabda o'qigansiz? Qashqadaryo Qamashidagi 27-chi sonli maktabda. Undan keyinchi? Kasb-hunar kollejida. Qaysi kollejda? Qaysida? Qashqadaryo viloyati Qamash tumani Oqrobotdagi. Oddiy kasb-hunar kolleji, ha? Ha, yaxshi, mayli. Xo'p, undan keyin oliy ma'lumotli bo'lmadingizmi? Yo'q. Bo'ldimi, shu hunar bilan cheklanib qoldingiz? Topshirmadingiz institutga? Yo'q. 30 yoshgacha sovchilar kelgandir. Bo'lishdi. Nima desam, qanaqa tushuntirsam? Yo'q, keldi sovchilar, siz yoqdingiz, u yoqdi, yo yoqmadi, bir narsa bo'ladi. To'g'risi hayajonlanib qoldim, nima deyish ham bilmayman. Hayajonlanmang, voy. Boshqa savol bera qolaylik, mayli. Maftuna, dugonalaringiz ham bormi? Bor. Eng yaqin dugonangiz kim? Baxtigul. Dugonalaringiz to'y bo'lib ketdimi? Yo'q. To'y bo'lmadimi hali ham? Nechta dugonangiz to'y bo'lmadi hozir? 6-ta. 6-tami? Jo, ko'payib ketibsizlar-ku. Xo'p, Maftuna qiz. O'z ismingizni kim qo'ygan? Opam qo'ygan. Nima degani Maftuna degani? Hammani o'ziga maftun qilib yursin. Ya, ana bo'lmasa, Xudoga shukr. Bilasizmi shu narsani? Shu paytgacha hech kimni maftun qilishga ulgurmadingizmi? Maftunajon, oilada nechta farzandsizlar, qizim? 11-ta farzandmiz. 11-ta. Uhu! O'g'il qizlar? 6-ta o'g'il, 5-ta qiz. Hammasi turmushga chiqdi? Hammasi turmushga chiqdi. Bitta siz qoldingiz. Eng kichkinasisiz siz. Ha, erkatoy ekan-da. Erkatoy. Aytaylik, masalan, osh qildinglar-a? Nechtalaganda sutasizlar? 5-6-ta. Siz abituriyent kirganda so'ragan ekan domla. Ha. Ulug' Vatan urushi nechinchi yilda bo'lgansa, falon yilda bo'lgansa, nechta odam o'lgansa, 4 milliondan oshiq odam o'lgansa, familiyasini aytib bera olsam degan ekan-da. Shunaqa bo'lyapti, 11-ta desa, siz ham nechtaligini aytib yubordingiz. Hisoblab yubordim. Opa singillar, eri bilan keladi, bola chaqasidan keladi, boya siz aytgandek 40-tadan ko'payib ketadi, deyapsiz. Bu uyda o'tirib, asosiy ishni qiladi-da. Oshini qiladi, unga beradi, bunga beradi, 40-tacha odam bo'lib ketsa kerak. 40-tadan ko'p. Maftunaxon, kasbingiz tikuvchi bo'lsa, nima bo'yicha aynan siz tikuvchisiz? Uyda tikuvchilik qilmayman, o'zimnikini tikaman. Ha. Endichi qarang, Maftunam. Qishda men endi yoshligimni eslayman. Bizani uyda bunaqa bo'lmagan, lekin mana shu qaynonam bilan qaynatamni uylarda ko'rganman shu narsani. Paxtani to'plab qo'yishardi-da, bir qop, ikki qop paxta olishardi-da. Chigitini ajratib turishardi-da. Paxta tutib o'tirsa. Ha. Keyin o'sha paxtani yasab, ominipa ko'rpachalar qilishardi-da. Endi meditsinani aytishi bo'yicha o'sha davrlarda bosh og'riqlar kam bo'lgan ekan. Bel og'riqlar kam bo'lgan ekan. Va turli xil kasalliklar juda ham kam bo'lgan ekan-da. Lekin hozirgi paytga kelib hamma zamonaviy bir narsalar parlar chiqib ketdimi, bir narsalar chiqib ketdimi. Lekin nima bo'lganda ham hozir masalan bosh og'riydigan odamlar ko'p. Qashqadaryoda bor. Savalangan o'sha paytda. Savalangan. Savalab solishadi. Navdasidan tozalangan olib, paxtani qo'yib savalansa. Nima uchun aynan behini navdasi, To'xtamir aka? Sinmasdi u tez. Ana yasha. U keyin paxtada bor changda tegi cho'kardi-da, ustidan tozasini bu yoqqa qo'yib turib, qolganini chopchardi, urishardi, savalardi. To'xtamir aka, siz ham qilganmisiz deyman shu ishni? Yo'q, bo'lgan. Bo'lgan. Ana bo'lmasam. Endi bitta tikuvchiga savolim bor. Xo'sh. Juda ko'p kiyim tikasiz. O'sha kiyimlardan bichayotganingizda qoladi. Quroq deydi. Ha, o'shalarni nima qilasiz? Quroq qilamizda. Quroqdan nima qilasiz? Ko'rpa-ko'rpacha. Ana, aqlli. Ha, yaxshi. Hozir bir qop ketganda, o'tga tashlab yuborishadi, betga tashlab yuborishadi. Keyin Amina opa yaxshi mavzu ko'tardingiz. O'sha quroqlardan aynan yamab bitta ko'rpacha qilib, shu bilasizmi, go'shangan tayiga tashlar ekan. Ataylab to'xtamir aka. Shu ikkala yosh ham birlashib ketsin deb quroq ko'rpachalarda o'tirishgan ekan-da. Hozirgi paytdachi? Ehe. Yaltur yultur, yoki atlas ko'rpachalar to'shishadi, lekin baribir ajralishyapti. Baribir o'sha har birta narsada hikmat bormi deyman-da. O'shandan Qashqadaryoda to'qib, yelpig'i chiqilishadi, choyning ustiga qop qo'yilishadi, sovuq qolmasin deyish uchun. Chiroyli turadi. Shu tashab yormaydi-da. Har holda juda ko'p mana tikuvchilarda, men uyimizda bitta amakim xotirlari tikuvchi edi-da, bilardim-da. Bir ko'rpacha qilib qo'yardi, bir tegimizga
oladigan narsalar qilib qo'yardilar. Hozir qariymanda qancha qoladi. O'sha hech kim hech narsa qilmaydi deymanda. Mana bu qizimiz bilar ekan. Yangida yo'q, mabodo shunaqadan. Onajoningiz shunaqa paxtalar qiladilarmi? Ha, qiladi. Ha, yaxshi. Xo'sh, bo'lmasa Maftunaxonga javob beramiz. Savolingiz bo'lsa, marhamat. Ha, Maftuna, 1 kilo go'sht bersam, yetkazib bera olasizmi 1 haftaga? Yetadimi 1 haftaga? 1 hafta necha kundan iborat? 7 kun. 7 kun. 7 kun davomida yetkazsa bo'ladimi 1 kilo go'shtni? Bo'ladi. Bo'ladi. 7 kunga 7 bo'lak qilib, ajratib qo'yish kerak go'shtni. A? Bir kun masalan aytaylik, osh bo'ladigan bo'lsa, salgina ko'proq. Ko'proq. Suyog'osh bo'lsa kamroq. Suyog'osh bo'lsa kamroq, o'shani sattir qiyma qiladigan bo'lsa. 7 kunga 7 ga bo'lib, bir haftaga yetadigan qilib qo'yish kerak edi, eshikni zanjirlab qo'yish kerak, qulab. Opalari kelib qolmasin, de. Bolalari bilan. Bo'lmasa 1 kilo go'sht 1 kunga ketib qoladi. Bo'lmasa 1 kilo go'sht ketib qoladi shu kunda. Daryoda 1 kilo go'sht yetmaydi. Qasadaliklar go'shtxo'r deydi. Go'shtxo'r. Ha, ha. Qo'y so'yishadi. Lekin Maftunajon, baribir ro'zg'orda sarf-sarishtali bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Qaysi oilaga tushishdan qat'iy nazar qizlar, o'shalar sizlarga ehtiyot bo'lib, juda chiroyli qarashlari kerak bo'ladi. Saramjonu sarishtamdi shuni aytgandi. Ha, yashang, yashang. Xo'sh, Maftunaxon Boboniyozova. 30 yoshda ekanlar azizlar, Qashqadaryo viloyatini Qamash tumanidan kelganlar, turmushga chiqmaganlar, kasblari tikuvchi. Oilada 11 farzand, 6 o'g'il, 5 qiz. Rahmat, Maftunaxon, sog' bo'ling. Mashhur o'quv markazidan sizga sovg'alarimiz bor. Va albatta, mar oshxona jihozlar to'plamini ham sizga taqdim etamiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, baxtli bo'ling ilohim. Biz esa dasturimizni davom ettiramiz va Mohira Turanovani chaqiramiz. 30 yoshda ekanlar, Jizzax viloyatidan kelibdilar, ajrashgan ekanlar. Farzandlari yo'q ekan, sug'urta kompaniyasida agent bo'lib faoliyat yuritar ekanlar. Keling. Mohiraxon Turonova 1991 yil Jizzax viloyati Jizzax shahridan Jizzax sanoat kollejini kutubxona axborot xizmati yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. 2 yil yashab farzandsizlik sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hozirda sug'urta kompaniyasida agent bo'lib ishlaydi. Tabiatan o'ta kam gap xarakter sohibasi bo'lgan Mohiraxon ayolini ko'ngliga qaraydigan mehribon insonga turmushga chiqib, tinch oilasi bo'lishini orzu qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mohiraxon Jizzax viloyatini? Jizzax shahridan. Jizzaxdanmi? Ha. Er xotin necha yil yashadinglar? 2 yil. 2 yil farzand bo'lmadimi? Yo'q. Shu sababli ajradingizmi? Shu. Asosiy sabab shu. O'zingizlar oilada nechta farzandsizlar? 4 ta. Ota-onangiz bormilar, hayotmilar? Onam yo'q. Onangizda yo'qlar? O'tgan. Ota bormilar? Na, bor. Onangizda o'tib ketganmilar? Necha yoshda ota? 55 yoshda. 55 yoshda onangiz vafot etgan bo'lsa, siz o'sha paytda necha yoshda bo'lgansiz? Necha yil bo'ldi qazo qilganlarga? 2016 yildan. 2016 yilda. O'zingiz nechinchi yilsiz? 91. 23 yosh ekansiz-da. Menga qarang, agent kompaniyasida ishlaydigan odamlarning ovozi baland bo'ladi. Bilasizmi, agentlik nimaligini? O'z ishlaydigan kasbingizmi? Bilaman. O'sha yerda ham nini qilib tursangiz, hech kim hech narsa eshitmaydi. O'tta ovoz chiqazib yurasizmi axir? Biz yozamizda faqat. Faqat yozasiz. Gapirmaysizlarmi? Oliy ma'lumotlimisiz? Yo'q, o'rta maxsus. Qaysi mintaqadasiz? Kalish. Qaysi kalish? Jizzax san'at kollejini axborot kutubxona fakulteti. Mana aniq bilyapti. Yaxshi. O'qigan joyini. Yaxshi. Xo'sh, Mohiraxon, o'zi oilada hamisha ayol bilan erkak o'rtasidagi hurmatni, distansiya deymiz, yoki bo'lmasa oltin o'rtalik deymiz. Mana shuni saqlash uchun ayollarda nima bo'lish kerak? Hamisha ayol erni oldida hurmatini yo'qotmaslik uchun nima qilish kerak? Yo, masalan, oilada siz o'zingizni huquqingizni talab qilib, men ham bilan tengman deysizmi? Erkak kishidan pastroq tush kerak. Ha. Otangiz bilan onangizning hayotlari ham sizga ibratda baribir, to'g'rimi? Shu otangiz bilan onangiz tortishib turgan paytda kim birinchi bo'lib jim bo'lardi? Ayam. Faqat to'g'risini ayting. Ayam. Onam. Birinchi onangiz jim bo'lardilar. Shuning uchun ham jim bo'lib ketganlarda, mana ko'rdingizmi, shu ayollarga ham, erkaklarga ham jim bo'lib turish ko'pincha bal yurakka beradi-da. Mana turmushga chiqasiz, xudo xolasa. Eringizga nima yoqmaydi, nima yoqadi, qanaqa bilasiz?
Hojboy Tojboyev aytadi-yu, er fanlar doktori dedi-yu. Kayfiyat, kayfiyatiga qarab. Kayfiyatiga qarab nima qilasiz? Yoqqa yoqmaganligini bilsa bo'ladi. Qattan bilasiz. Jahli chiqsa yoqmaydigan bo'ladi. Jahlini chiqazmaslik uchun nima qilasiz? Ayol kishi oilani ushab turish kerak-da. Er eshigidan kelganda vajohat bilan keladi. Mana o'shani nimasiga yo'l topish kerak. Yer buni yoqtiradi, buni yoqtirmaydi, bu xolaydi, buni xolamaydi. Shuni hammasidan siz xabardor bo'lib turishingiz kerak. Agarda buni qila olmasangiz, oilani saqlash qiyin. Yashang. Yerga nimadir yoqmaydi, shundoq keladi, fuf deydi. Nima qilish kerak? Yer hiddi yaxshi ko'radimi, uyquni yaxshi ko'radimi, ovqat yeyishni yaxshi ko'radimi? Kim biladi nimalarni yaxshi ko'radi? Uni o'sha yaxshi ko'radigan narsasini siz bilishingiz kerak. Badastir qilib qo'yish kerak. Mohiraxon, masalan, Omina Pavlovna uchun bu gaplarni aytyaptilar, bu mahorat darsi bo'lishi kerak sizlar uchun. Juda to'g'ri aytyaptilar. Shu ayol agar ro'zg'orni o'zini qo'lda mahkam ushlasa, keladigan kelinlar ham shu qaynonani raftiga qarab ro'zg'orni tutumini ushlaydi. Masalan, voy, kelin poshsha, adajoniz achchugni garmdor bilan yeydilar. Voy, kelin poshsha, o'g'lim achchugni pastroq qilib yeydi, baland qilmang. Tuzini. Tuzini. Deb hamma narsani joy-joyiga qo'yib aytadigan bo'lsa, mana shunday paytda o'sha ro'zg'ordagi o'sha hamma tutum kelinga o'tib ketadi. Tushunyapsizmi? Demak, o'sha oltin o'rtalikni saqlash kerak bo'ladi. Shunaqa? Bilmadim sizlarniki, lekin men juda qiynaldim mohirada. Mana juda qiynaldim. Shu ichidagi shu quduqdan tortib olganday tortib olyapman. Quduqdan suv osonroq chiqadi. Qaytanga hozirgacha 10 chelak suvni tortib olgan bo'lardim. Men sizlar tortishni olvarasizlar, men nimaga ajrashganini bilmayapman. Ha, shuncha ajrab ketganda gapirmasa, indamasa. Asosiy gap nimaga ajrashgansiz? Nima hisob bo'lmaydi? Farzandsizlikdan. Farzand bo'lmagan uchun deyapti. Doktorga bordingmi? Doktorga borganman, erim bormaganda. Eringiz bormagan, ayb o'zida ekanmi? Bola bormi hozir, uylandimi? Yo'q, hali uylanmagan. Uylanmadimi? Ha. Hali uylanmadi. Ayrim erkaklar bormaydi-da. Xo'p. Yaxshi, tekshirsiz. Qaynonangiz bilan hech gaplashib ko'rganmisiz? Do hangoma qilib deydi-yu. Hangoma qilibmi? O'rtoqda. Oyjon, masalan, paloncha akam qanaqa edi yoshliklarida? Nimani yaxshi ko'radilar, nimani yomon ko'radilar? Hangoma qilolmaymanda, lekin uncha. Uncha kirishimli emasmanda. Kirishimli emaska. Men bilyapman. Ichimdagini top ekan. Shu gaplashmaganingizga qaynonangiz shu kelinim qalon dimoq emasmidi? Yo'q, shunaqa derdi, lekin. Assalomu alaykum. Eringiz bilan gaplasharmidingiz ishqib? Gaplashardi. Yo, bizda bitta tanishimiz bor endi, yaqinimiz. Voy, buni uylantirsak xotinim bilan gaplasharmikin, gaplashmasmikin deb esimiz ketardi. Ha. U shunaqangi gapdan bo'lib ketgan er xotin. Ha, so'ramang. Ha, bular endi qaynonasini gaplashmasa eri bilan gaplashar axir. Mayli, nima bo'lganda ham ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Niyatimiz shu, ha? Xo'sh, Odilbek? Kattalarni bilmayman-u, lekin 2 yoshdan 5 yoshgacha jim yuradigan bola bor-u. Indamasdan, gapirsang ham mundoq qarab qo'yadi. Kuldirsang ham kulmaydi. O'shalardan Xudo asrasin. 4ta 5tasini ko'rganman. Mana hozir 14-15 ga kirib qolgan Xudoning g'azabi. Ana. Xudoni yuborgan g'azabi hozir. Ana, ana. Qilma degan narsani qiladi, to'polonni qiladi. 5 yoshgacha vayni. Ha. Shundan qo'rqish kerak ekan. Azizlar, men bergan falsafalari doktori degan unvonimni qaytarib oldim. Bugundan boshlab to'xtamot ekan. Bola fanlari doktori. Xo'sh, Mohiraxon, sog' bo'ling. Mana mashhur o'quv markazidan sizga ajoyib sovg'alarimiz. Maroq shona jihozlar to'plami ham sizga. Mana. Lekin sizdan bitta iltimos. Endi birinchi ro'zg'or nima bo'lsa bo'ldi, singlim. Endi kam gapirganmisiz, hech kimga nisbatan bir iliq muomalada bo'lmasdan mana shunaqa o'tirgan bo'lsangiz, sumbul tortib endi bechara eram tamom bo'lgan, farzandlik ham qaynona ham bo'lganmi, xotinim meni yaxshi ko'rmaydi deganmi, kulib o'tirib jonini olib o'tirgansiz-da, bechara qaynona ham qovurilgan, o'zi yog'ida eram. A, to'xtamurod aka, nima bu hech kulmaydi, gapirmaydi deb sizdan iltimos. Salgina aurani ochamiz, xo'pmi? Xo'pma. Endi bu narsani qilmasangiz qiyin bo'ladi. Konsert berganimizda Xalqlar do'stlik saroyida shu pardani orqasidan qarasam 4000 ta odam kulyapti. Bitta odam kulmayapti.
O'sha men kulmayapti deb yana bir borib qaradim, yana bir borib qaradim. Nechta gal qarasam ham konsert tugaguncha kulmadi shu odam. Lekin odamlar buralib kulyapti. Oxir keyin bilsam, o'sha yonda tanishimiz o'tirgan ekan. Chiqayotganda o'sha odam sizlar bilan kelganmisan? Ha dedi. Nimaga kulmadi shu odam? Men rosa kuzatdim oxirgacha. Desam, o'sha yonda o'tirgan xotini deydi. Zan qarindosh deydi, hammamizga bilet oldirgan edi deydi. Pulga kuygan ekan. Obo, puli kuygan uni. Endi Mohirani puli kuymagan-ku, turmushga chiqayotganda ota-onasini puli kuygan. Shunaqami deb xavotir olib qoldim. Yo'q. Mohirajon, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Biz aytgan gaplarimizdan albatta borib uyda yozib qo'yasiz. Bir daftarni bir chekkasigami, qalbni bir chetigami? Sog' bo'ling, omon bo'ling. Daftarda yozilganlar topilmasligi mumkin. Qalbga yozib qo'ya qolsin. Xo'sh, biz esa keyingi kenglikka nomzodimiz chaqiramiz. Nazokat Olimova 31 yoshda ekanlar. Toshkent shahridan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar, farzandlari yo'q ekan, kasblar tikuvchi ekan. Keling. Nazokatxon. Nazokatxon Olimova 1990-yil Toshkent shahri Shayxontohur tumanidan mashhur o'quv markazini parda tikish yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Nazokatxonning aytishicha 8 oy yashab, farzandsizlik va qaynonasining istamaganligi sababli turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hozirda parda salonida ishlaydi. Kuchli ayol yo'q, kuchli bo'lishga majbur ayol bor degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ota-onasini, ayolini har tomonlama tushunib, uni qo'llab-quvvatlaydigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nazokatxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Xo'p, Toshkent shahrini? Nima qildi? Rayoni ham bormi shahar? Ha, Shayxontohur tuman. Ha, Shayxontohur. O'zimizdan ekanmi? O'zimizdan ekansiz. Shayxontohur tumanidan. Xo'p, farzandingiz yo'q. Oilada nechta farzandsizlar? 3ta farzandimiz. Aha. Akam, opam, men eng kichkinasi. Opalar, akalar uzatilib yerga tegib ketgan. Uylanganlar. Akam, opam turmushga chiqqan. Jiyanlarim bor. Nima sababdan ajradingiz? To'g'risini aytsam, anaqa nima deydi, chirpnoy davlenam bor-da boshimda. O'shanga dori ichaman. O'shani anaqa qilib qaynanam yoqtirmay ajrashtirib yubordi. Ham 8 oy yashaganman, 8 oy ichida men homilador bo'lmadim. O'shani ham sabab qilib ajratib yubordi. Tekshirtirdinglarmi? Ha, tekshirtirdi. Menda shunga ayib anaqa hech narsa chiqmadi. Farzand bo'ladi, Xudo xolisa. Bo'ladi hammasi. Inshaalloh. Xudo xolisa. Faqat shu sabab bo'ldi. Dori ichim sabab bo'lib ajrashtirib yubordi qaynona. Cheripnoyda hamma ham ichadi-ku dori. Ha, cheripnoyda bir oyda, ikki oyda bir nima qilib qoladi-da, qattiq og'rib qoladi. Amir opajon, boshqa qaynonalar bor. O'lay, nima balo xotining? Kasalvonmi? Ichgani dori, ichgani dori. Qanaqa xotin topgansan deb. Endi sal bir shuni narsalarga ehtiyot bo'lish kerak. Endi til suyaksiz. Endi salgina bir tillaga ehtiyot bo'lib, shu birovni qizini olganimizdan keyin, Amina opa, dardiga darmon bo'lish kerak. Albatta. O'zingni bolangga qaragandek qarash kerak. Albatta. Qizimni. Hamayla. Nazokat oila kattamidi? Qaynota es qaynaysa oilas. Xush kelin bo'lganman. Qaynatam yo'q edilar, olamdan o'tgan edilar. Qaynanam uyda nima qilardilar? Uyni boshqarardilar. Men katta kelin edim. O'sinim bor edi, qaynisinim bor edi. 3ta ular ham. Ular ham 3ta edi. O'sin yashab ketdimi yaxshi? O'sinim, ha, 8 oy ichida u homilador bo'ldi, anaqa qildi. Menda anaqa bo'lmadi. Men qaynanam anaqa xolamadi deyman. Erishi. Eriman boshida yo yashayman, sendan ajrashmayman deb boshidagi katta gapirib yubordi. Keyin men uyimga ketganimdan keyin uje ajrashishga chaqirgandan keyin uje etdi umuman boshqacha gaplar gapirib yubordi. Menga bunaqa xotin kerak emas, ajrashaman deb. Erisa? Ha, o'sha hayron bo'lib qoldim deb bu gaplarni eshitdim. Men uje bunaqa gap eshitaman deb o'ylamagan edim deb. U gaplarni eshitgandan keyin men nima qilishni bilmay ajrashib ketib qoldim deb. Undaqa gap eshitishga tayyor bo'lib kelmagan edim dedi. Ha. Kasbiy tikuvchimi? Hmm. Ma'lumotingiz o'rta maxsus demak-a? Yo'q, men
anaqada o'qimaganman. Mashhur Fuyran qasida o'qiganman. O'qib markazdan, o'qib markazda o'qiganman. Maktabdan keyin. Nechta kursda o'qidingiz? Shu tikuvchilikka, parda tikishga o'qiganman-da, faqat. Hozir tikyapsizmi pardalar? Ha, Malika parda salonida ishlayman. Tikuvchilik qilaman. Ishlarga. Siz ajrashgan kuyov bola endi-da? Avvalgi turmush o'rtog'ingiz yaxshi toparmidi? U anaqada sexda ishlardi, pechenye sexda. Pechenye sexda? Ha. Yaxshi topishadimi? Ha, yaxshi topardi. Qani, erim bilan topdimi? Bilmadim, xabarim yo'q. U to'g'risida mashinada tanish bilishmadi ish qilib? Yo'q, tanishmas, sovchi orqali edi. Qaynis kelgan, yaxshi ko'rib olgan. Boshida hammasini yana qilingan, aytilgan, bilishgan hammasini. Bilmaganini bildiraman. Har doim va'dalar berishadi. Yo, endi oydakkina qizda qarang. Oydakkina qiz. Men hali turmushga chiqmagan qiz bola deb o'tiribman buni. Lekin bir marta ajrashgan. Endichi sizda faqat Toshkent shahridan bo'lish kerak deya bilmasam. Shunaqa deb. Ajragandan keyin sovchilar keldimi? Ha, keldi, sovchilar. Endi biri ularga yoqmadi, biri menga yoqmadi. Mana shunaqa bo'ldi. Bolali, yosh katta. Yo'q, farzandi borliklardan kelmadi. Uylanmagandan keldi, ro'zi ajrashgandan keldi. Nazokatxon, bitta oilaga borib ko'rdingiz-da? Ikkinchi boradigan oilada ham nimadir muhit sizga yoqmasa qizim. O'sha yoqmagan jihatini qanday qilib siz tekislashingiz mumkin bo'ladi? Itti birinchi avvalambor shu oilani muhitini qanaqaligini bilaman. O'rganish kerak. Kuzatib, ko'rib, kim qanaqa, misol uchun qaynanam qanaqalar, qaynatam qanaqalar, xo'jayinim qanaqalar, misol uchun bo'lajak xo'jayinim, o'shalarni anaqalarini yurishtirishlarini, nimalarini ko'rib, keyin shunga qarab muomala qilib, xudo xolisa tilligisini topib ketaman. Harakat qilasiz. Harakat qilaman. Yaxshi. Va erga tegdizdik. Eringiz ishxonadan xursand bo'lib keldi. Qanaqa kutib olasiz? Endi xursand bo'lib kelganlardan keyin mana xursand bo'lib kutib olaman-da. Xo'p, kutib olaman. Namuncha xursandsiz. Nima bo'ldi deb savol beradi-da bir xillar. Yo'q, endi oldik kelsin. Quloqchakka erkaklarga ham unaqa gapirsa yoqmaydi. Hali bu boshlanishdadi. Endi xafa bo'lib keldi. Xafa bo'lib kelsalar, avvalambor nima qilaman? Ko'nglarni olishga harakat qilaman. Keyin sekin nima bo'ldi deb so'rayman. Ya, xursand qilardimi demaysizmi? Ya, anaqa demayman. Shunaqa deydiganlar ham bor, to'g'ri aytibdi. To'ydirvardimi? To'ydirvardimi? Xursand qilardimi? O'shaning uchun bekor bermadim bu savolni. Men bitta joyda o'qidim-da, shunaqa yozibdi. Eringiz ishxonadan xursand bo'lib kelsa, siz qanday kutib olasiz uni? Xafa bo'lib kelsa-chi? Ha, demak, er xursand bo'lib kelsa, o'shaning xursandchiligini bo'lish kerak ekan birgalikda. Xafa bo'lib kelsa, qo'ying tushkunlikka tushmay. Nima bo'lsa ham, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Joni sog' bo'lsin. Erkak kishi uyiga ishlaganidan chiqib ketgandan keyin ikki marta, uch marta xursand bo'lib keladi. Oila olgan kuni to'satdan premiya berib qolsa, yana bir narsa sovg'adan o'tdan tiyib qolsa, shunda xursand bo'lib keladi. Nazokatxon, bizga yoqdingiz. To'g'risi, har tomonlama juda tarbiyali qizga o'xshaysiz, faqat ota-onangiz haqida bilsak bo'ldi. Ota-onam pensionerlar, adam pensionerlar uyda o'tiradilar. Onam ham pensionerlar. Kasblari nima bo'lishgan? Oliy ma'lumotli ziyoli insonlar. Oliy ma'lumotli bo'lishgan, kiroliksan, pensiyaga chiqib. Shayxon tog'i Rumiy Jaloliddin. Bizlar mahallayu. Itti amakilarim turishadi. Hozir yashayotgan hovlimiz boshqa joyda. Qayerdan ko'chib ketganmiz? Hozir anaqada Zangiota tumanida, Nazarbek degan. Xo'p, yaxshi. Agar mabodo bitta ham sizga xaridor chiqib qolsa-da? Xo'p. Nazarbekdan bo'lib qolsa, buzoqlik qilmaydimi? Zangiotadan. O'zi Zangiotadan-ku. Yaqingina ekan. Nazarbekdan bo'lmaydi. Yo'q. Zoli qilmaydi. Toshkent-ku, Qozog'iston. Toshkent bilaman. Sizdan oddiyroq oila bo'lsa ham hech narsa qilmaydimi? Yo'q, men oilaga anaqaga qaramayman. Eng kerakli meni tushunsa, meni bo'ldi. 100 ball. 100 ball.
Men misolchun oilasiga ham qaramayman, misolchun mashinasi bor yo'ligiga ham qaramayman. Qizga qaramayman. Menga eng kerakligi meni tushunsa bo'ldi. Men eng hayotda niyatim yashang. Shu qaynana qaynatammi? Erim bo'lajak turmush o'rtog'immi? Aytganini qilib duosini olsam bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. O'zim o'rganasiz. Maladis. Asosiy mana shu erkak kishini boy qiladigan ayol bo'ladi-da. Klinton bilan Klinton xonim shundoq kirib mashinaga moy quyishga kirishsa, shundoq qarasaki, Blake Rasen sinfdosh bo'lgan ekan, shu sinfdoshi shundoq o'tib ketsa, voy sinfdoshim debdi. Ha, sen balkim shunga tekkaningda benzin hidlab yurarmiding, yo kechirasiz, Amerikani prezidenti bo'lardi u degan ekan-da. O'shanga o'xshab, ayollarda gap ko'p. Oddiy erkakni ham gulday yuvib tarab, unga mehr berib, xonadonini toza sarishta saranjom qilib, hammasini badastir qiladigan bu ayol. Shu uchun ham ayollar yerda farishta nomi bilan yuradi deyishadi, qizim. Sog' bo'ling. Harakat metrasiz. Savol bormi? Savol bormi? Gaplashib ko'ramiz. Bitta gaplashib ko'rasizmi? Azizlar, bizda eksklyuziv holat. Hali Nazokatxonga sovg'alarni berib ham ulgurmadik. Lekin Odilbek iltimos, maylimi men gaplashib ko'rsam deyaptilar. Odilbek, marhamat. Nazokatxon, salom. Shunda chiqib gaplashib kelasizlarmi? Marhamat. Azizlar, xudo xohlasa tez fursatlarda muqaddas go'shangamizda yor-yor sadolari yangrashi mumkin. Ungacha esa duolar qilib turing, qadrli hojotalarimiz, hojonalarimiz. Xudo xohlasa, ajab emas, yana bitta yoshlarimiz oila qurishsa. Ungacha biz hamkorlarimizni eslatib turamiz. Demak, har galgidek mashhur o'quv markaziga, Mudo konsept mebellar uyiga va albatta Maru oshxona jihozlar to'plama. Va albatta bizga ajoyib liboslarni taqdim etayotgan May Dubai Uz kiyimlar libos saloniga va albatta bugungi imej uchun professional stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta yoshlarimizning kelishini kutamiz. Keyin esa xulosa yasaymiz. Endi mana Maftuna to'g'risida gapiradigan bo'lsak, oilada 11 ta farzand ekan. Bitta o'zi qolib ketibdi. Endi men doim takrorlayman. Aka-ukalar, opa-singillar hammasi yig'ilib, "Hoy, vaqting bo'ldi, jit, bo'l" desa, bu 30 yoshgacha o'tirmasin desa. Endi men qizga, Mohiraga kelsak, juda ham indamas ekan. Yorilib ketay dedim bu bilan gaplashgancha. Bitta yaxshi ham To'xta Murod nimadir deb qoldi, azgina kuldi. Boshqa umuman kulgi degan narsa yo'q-da. Bu yorilib ketadigan qaynanasi ham eri ham. Shu jim o'tiradigan kelinlarchi o'zi aytadi, pismiq kelin bo'ladi deydi. Pismiq deydi, namcha pismiq deyishadi. Bir gapirib o'n kuladigan kelinlar ichida kirib bo'lmaydi-da. Endi shu mashinada jim ichimdagini hop ichimdagini top qiyinda unaqa narsada. Juda qiyin bunaqa narsa. Sizni kelinlar qanaqa To'xtamurod aka? Men qaydan bilaman. O'zi bilinadi-yu kelinlar qaysi biri xushchaqchaq, qaysi biri bir. Yo, yo'q, hurmat qilishadi. Odam xon, qaysi biri. Umuman indamas ishon. Adajon, adajon deb turishadi. Ha. Ko'p ham gaplashmayman. Ha, endi ana pamga qo'y bergansiz-da u mamlakatni. Ha, yaxshi. Xo'p, mayli. Nima bo'lganda ham ilohim aytganingizdek, Maftunani ham Mohirani ham tez kunlarda baxti ochilsin. Mana endi Nazokatni baxti ochiladi deb turibdi. Xudo ochilsin, Odilbek. Bu temada siz bilan gaplashgandik. O'shanda ham aytuvdim. Bizani Toshkentda qiladi bu ishchi. Singlisiga anaqa o'rtoq. Yo, endi qilsin deydi. Nima aytvali? O'rtoqlari ketadi deyapman. Singlim uzatishim kerak. Ha. Ana keng yaxshi bo'ladi. Yo, opasiga, singlisiga. Gap. Anaqa. Yo'da. Yo, viloyatda qizi singlisiga qarab, "Sen nega o'tirib qolding? Buna qilma, kirmaydi bir oyga." Demak, To'xtamurodjon, biz ham mana bu yerda o'tirib bizadi. O'shaning uchun men takrorlayapman. Kelishyapti. Odamlarga yetsin. Albatta. Bekor o'tirmaymiz-ku, mayli, mahorat darsi dedi-yu. O'shalarga mahorat darsi bo'lsin. Kelinglar. Endi ular anaqa ekanlar, millat xafa bo'lmasinlar. Endi ota-onam yana qiziga qarayman-da men ham. Turadigan joylari ham anaqaroq ekan, chetroq ekan. Ha, uyimizni shaharga uzatamiz deyishadi. Mana shuni aytib bo'ldi. Bular yashaydigan joylardan ham menga kelgan suvchilar. Qizli paytimda ham kelgan. Berishmagan, berishmaydi baribir. Ularga umid qilib nima qilaman? To'g'ri. Endi uzoqroq bo'lsa, uzoqroq aytib qo'yaman. Hozir Bekjon xafa bo'lishi yo'q. Xafa bo'lishi yo'q. Nazokatxon bo'lmasa mashhur o'quv markazi
markazdan sizga ajoyib sovg'alarimizni taqdim etamiz va albatta Maro oshxona jihozlari to'plami ham sizga. Biz o'ylaymizki, siz chiqqan zahotingizoq telefonlarimizni qulog'i yoriladi, chunki shunday yaxshi qiz. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Demak azizlar, yana bir marotaba tanishtirib o'tiraman. Ayni damda ekraningizda Nazokatxon Olimovani ko'ryapsiz. 31 yoshdalar. Toshkent shahrini Shayxontohur tumanidan kelganlar. Ajrashganlar, farzandlari yo'q, kasblari tikuvchi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Mana rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Yaxshi ishlaysizlar. Xafa bo'lmang. Siz bizga juda yoqdingiz. Odilbek bizga juda ham yoqdingiz. Juda yoqdi. Lekin endi baribir bitta narsa bor-da, Odiljon. Sizni baxtingiz xudo xohlasa boshqa joyda. Endi bu qiz birinchidan biz hozir o'ylanib turdik, bilasizmi nima? Siz o'ylanmagansiz. O'shani o'yladik biz. Turmushga chiqqanda. Hozir onangiz nima deydilar deb o'tiruvdik-da. Endi biz xursand bo'lardik. Agar masalan shunga ham qaramasdan siz buni tanladingiz masalan. Biz xursand bo'ldik. Xursand bo'lib turdik. Onasi nima der ekan Odilbekni deb. Bitta shunday savol bo'ldi bizda. Lekin nima bo'lganda ham biz sizga baxt tilaymiz. Ha, to'g'ri aytasiz. Odilbek, Allohim baxtingizni bersin tez kunlar ichida. To'xtamar aka. Albatta, albatta. Azizlar, ekraningizda Odilbek Boybekovni ko'ryapsiz. 33 yoshdalar, Toshkent viloyatini Zangiota tumanidan kelganlar. O'ylanmaganlar. Obodonlashtirish boshqarmasida faoliyat yuritadilar. Sog' bo'ling Odilbekjon. To'yingiz bo'lganda albatta bizga telefon qilib aytasiz. Sog' bo'ling. Onajoningizga salom bizning nomimizdan. Xo'p. Azizlar, bizda mana shunaqangi gaplar edi. Demak, odatdagidek biz to'rt xil taqdirlarni guvohi bo'ldik. Marhamat, Amina opa, xulosa xayrlashamiz. Endi hamma ikki qiz o'g'risida gapirib bo'ldik. Odilbekka nazakat bo'lmadi endi taqdiri. Bo'ladi degudik, bo'lmadi taqdiri. Ikkalasi ham o'zini xohlagan insonini topsin. Shu nima tilagimiz. Shu yaxshi gap bo'ldi, lekin menga ham ma'qul. Sizga ham ma'qul. Ko'p kelmas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Sog' bo'ling. Didorlashguncha.